Hammaga assalomu alaykum. Yevrosiyo xalqaro savdo markazining YouTube'dagi va Instagram, Telegram'dagi kuzatib boruvchi investorlari, mijozlari va kuzatuvchilari. Xo'p, bugun sizlarga eng ko'p aktual berilgan savollardan bittasi, ya'ni jahon bozori, ya'ni Farg'onada joylashgan eng katta bozor, Yevrosiyo xalqaro va savdo markazi va logistika markazining umumiy ma'lumotlari va eng ko'p berilgan savollardan bittasi, bu bozor yuradimi o'zi? Odam qayerdan keladi? Agar misol uchun bu bozorga odam kelmasa, mijozlar oqimi kelmasa, bu bozor yopilib ketishi mumkinmi? Degan ko'plab savollarga misol uchun qisqacha lo'nda faktik ma'lumotlarni berib o'tamiz. Xo'p, bo'lmasa boshladik. Birinchi faktimiz. Ya'ni Yevrosiyo xalqaro markazi o'zi umumiy maydoni qancha? Umumiy bozorimizning maydoni 33.3 gektar. Ya'ni bu nafaqat Farg'onada, balki vodiyda ham eng katta maydonga ega bo'lgan bozor hisoblanadi. Endi umumiy holatda ko'chmas mulk, uy yoki do'kon olayotganda nimalarga e'tibor berish kerak? Birinchi o'rinda uning joylashuv lokatsiyasiga, joylashuv o'rniga, ya'ni qayerda joylashgan. Xususan shaxsan Toshkentda talabalik paytlarimiz yurgan paytimizda oddiy bitta kvartirani narxida ham juda katta farq qilardi. Misol oylik to'lovlarda ham. Ya'ni shahar chekkaroq turadigan joylarda $200 bo'ladigan bo'lsa, shaharda markaziy qismlari, metroga yaqin bo'lgan hududlarda u darajada zo'r sharoitga ega bo'lmasa ham, uni narx-navosi juda ham qimmat bo'lardi. Ya'ni bu ko'chmas mulkning joylashuv lokatsiyasiga ham birinchi o'rinda bog'liq bo'ladi. Va ikkinchi o'rinda e'tibor beradigan joyi bu infratuzilmasi. Ya'ni siz olayotgan joy turar joy bo'ladimi, noturar joy bo'ladimi? Infratuzilmasi atrofida nimalar bor? Qanday afzalliklarga ega bu? Va undan tashqari eng asosiysi hujjatlari. Dokumentatsiyasi qanaqa? Va bunga ham e'tibor berish kerak bo'ladi. Xo'p, endi men sizlarga e'tibor berib aytadigan joylari va nuqtalari bu shunday iboratki, bozor o'zi yuradimi? Mijozlar oqimi qayerdan keladi? Keling sizga qisqacha tushuntirib o'tamiz. Bu Farg'ona shaharga kirishdagi asosiy trassa yo'limiz hisoblanadi. Mana shu joyda Marg'ilon Kuruk, ko'pchilik biladi. Farg'ona shahriga kirishda Marg'ilon Kurugimiz bor. Marg'ilon Kurukdan o'tganingizda ozgina o'tsangiz Buxorodan Marg'iloniy massivi joylashgan, yaqinda qurib bitkazilgan va kunlik ichki turizm mijozlarda tashrif buyuruvchilarda qabul qilish sig'imi o'rtacha eng kamida 10 mingdan 50 mingga yaqin aholini o'ziga sig'dira oladigan va turistik katta bir gastronomik joy hisoblanyapti. Endi bu yerda o'tganingizda yangi qurilgan ko'p qavatli turar joy majmualari bor. Ko'pchilik biladi, ya'ni 5 bo'lak building, Bildur building va shu kabi ko'plab qurilish kompaniyalari namunaviy yashash uchun mo'ljallangan 12 va 16 qavatli turar joy majmualarini aynan yurtdoshlarimiz uchun ham qurib bitkazilishi va topshirish ishlari boshlangan. Va mana shu Farg'ona shahriga kirishdagi trassa yo'limiz. Bu yerda Farg'ona shahriga Oltiariq, Bog'dod, Rishton, Qo'qon va shu kabi yondosh hududlardan aynan Farg'ona shahriga kirish yo'li hisoblanadi. Va mana shu kirish yo'li aynan jahon bozorimizning yonginasida. Qisqasi aytganda, misol uchun qanaqadir 500 metr ham yurmaysiz, bo'ldi. Shu katta trassa yo'ldan tushish bilan shu yo'lda bo'ydasiz. Bu qismda Farg'ona shahriga kirishdagi asosiy darvozamiz hisoblanadi va mana bu o'tganingizdan keyin Farg'ona obligi hisoblanadi. Va e'tibor bergan bo'lsangiz, undan o'tganingizdan keyin ham mana bu joylarga Yevrosiyo xalqaro savdo markazining ikkinchi qismi ham tushadi va bu joyda asosiy yo'l bo'lgan bu yerda, ya'ni aeroportga chiqish yo'lagi. Xo'p, umumiy hozirda bozor bo'yicha qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Bozorimiz hozir ikki qismga bo'lib qurilyapti. Birinchi qismida maishiy texnika, gilam, mebel, shu kabi mahsulotlar uchun mo'ljallangan A, B, C va D bloklarimiz hamda Y bloklarimiz hozir qurilish ishlari jadal rivojlanib qurilmoqda va sotuvlar ham aynan shu bloklarga ochilgan. B va C bloklarimiz esa bu asosan kiyim-kechak, parfumeriya, tilla magazi shu kabi yo'nalishlarga mo'ljallangan. D blogimiz esa bu oziq-ovqat mahsulotlari, dukkakli mahsulotlari va barcha meva-sabzavotlar uchun mo'ljallangan. Ichida kerak bo'lsa hojatxonasi, namozxonasi, omborlargacha o'z ichiga olgan. Va qurilish mollarimiz ham juda ham katta va yaqindagina sotuvga chiqarish boshlandi. Eng birinchi o'rinda hozir kelganlar o'ziga yoqqan joy tanlab olishi mumkin. Dehqon bozorimizda endi ko'plab kadastr hujjati bilan chiqadigan do'konlarimizni past 70% ga yaqini sotilib bo'ldi. Ikkinchisi, Farg'ona shahar bilan va Marg'ilon shahar, yangi Marg'ilon massivining markazida joylashgan, o'rtasida joylashganligi va bu ham kattagina oqimni o'z ichiga qabul qiladi va bozorga katta oqimda o'zi 100% ta'minlab berish ehtimolini juda oshirib beradi. Va undan tashqari Marg'ilon City, yangi Marg'ilon massivi
Bilamizki, bu yerda nafaqat o'zimizni Farg'ona va Marg'ilon shahar, balki yondosh hudud tumanlardan ham ko'plab oqimlar, kuzatuvchilar va mijozlar hamda turistlar kelishi juda ham kutilmoqda. Mana shu yerda videorolikdan ko'rib kuzatib borishingiz mumkin. Juda ham katta shart-sharoitlarga ega, nima desam bo'ladi, qiymati oshib borayotgan, oshsa oshadigan, lekin tushmaydigan hudud bo'lishi kuzatilgan. Buni prezidentimiz ham tashrifida aytib o'tgan. Va mana shu hududga juda ham yaqin va yondosh hududda joylashgan. Ya'ni Burxoniddin Ma'lononiy massivi bilan yondosh hududda joylashgan. Va undan tashqari aynan Lukoil gaz zapravka bor. Farg'ona shahariga kiraverishingizda chap qo'lda va o'shani ro'parasida qurilayotgan ko'p qavatli 16 tashkali domlarni ham bitta e'tibor bersangiz bo'ladi. Aynan u yerdagi yashaydigan aholi ham qayerga boradi? Qayerdan o'zini ehtiyojlariga kerakli bo'lgan narsa qayerdan oladi? Albatta Jahon bozoridan oladi. U yerda ham o'rtacha hisob-kitob qilib ko'radigan bo'lsangiz, misol uchun oddiy kalkulyatsiya qilib ko'ramiz. Xo'p, bitta dom o'rtacha 16 qavat bo'ladigan bo'lsa, bitta domda umumiy hisobda bitta podyezdda 7 ta xona bor va 7 ta xona bo'ladigan bo'lsa, bitta xonadonda o'rtacha 2 kishidan 6 kishigacha yashashi mumkin. Bir xona 3 xona bo'lishi mumkin, misol uchun. Endi misol uchun boring, mesela 4 ta odam yashasin. Hisoblaydigan bo'lsa 448 ta. Demak, bitta umumiy katta domda, 16 tashkali domda o'rtacha 448 tacha maksimum yoki o'rtacha odam yashashi mumkin. Endi bunaqa domlarda eng kamida 100 ta qurilyapti. Undan tashqari yana dalchi qurilish rejalashtirilyapti. Endi ko'paytiramiz, 100 ta dom quriladigan bo'lsa, albatta bu domlar bu yilda o'zi bitib qolmaydi. 2028-2029-yillarga qadar qurib bitkazib topshiriladi. Umumiy hisobda o'sha Lukoil gaz zapravkamiz ro'parasida yashaydigan insonlar uchun eng kamida 44800 ta insonlar uchun xonadonlar qurilmoqda. Bu degani ushbu bozorga umumiy hisobda 32 mingga yaqin aholi aynan shu bozorga yaqin yonidagi katta trassa yo'ldan o'tishi, ikkita shaharning markazida joylashgan Farg'ona shahari va Marg'ilon, Yangi Marg'ilon massivining o'rtasida joylashganligi va undan tashqari 44800 dan ortiq aholiga aynan bozorimiz yonginasida ko'p qavatli turar joy majmualari ham qurilishi ko'zda tutilgan va hozirda qurib bitkazilib topshirilmoqda. Buni o'zingiz ko'rib, tekshirib ko'rishingiz ham mumkin. Va eng yana bitta plus tarafi bozorimizga avtoshoh bekat, ya'ni Farg'ona vokzali ko'chishi. Ya'ni qo'shni tumanlarga Beshariq, Oltiariq, Rishton va Namangan, undan tashqari Andijonga ham qatnovchi va undan tashqari qo'shni davlatlarga ham qatnovchi eng zamonaviy tipdagi avtobuslar bilan ta'minlanadi va qatnovda yo'lga qo'yiladi. Va bu ham qo'shimcha tarzda aynan bozorni yurishi va trafik oqimini ta'minlab berish uchun ushbu avtoshoh bekat ham juda ham katta o'rin tutadi. Va e'tibor bering, bu qo'shni tumanlar, vodiy va qishloq tumanlardan tashqari chetdan ham qo'shimcha trafikni, qo'shni Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikistondan ham qo'shimcha mijozlar oqimini, optimchilarni, kerakli mijozlarni ham bizga tortib olib kelishini ta'minlaydi. Va undan tashqari poyezd vokzali ham aynan bizning jahon bozorimiz yaqinida o'tayotganligi bu ham katta plus taraflardan biri hisoblanadi. Va eng yana bitta zo'r tarafi bu logistika markazi. Logistika markazi bu bo'lganiga borligi bu vodiyda yagonaligi. Ya'ni Toshkentda Abu Sahiy Bekbarakada bor, ko'pchilik bilishadi. Aynan ko'p optimchi bozorchilarimiz yuklarini aynan Abu Sahiy orqali olib kelishadi, kargo xizmat orqali. Endi mana shu narsa Farg'ona Yevrosiyo xalqaro majmuamiz markazimizda bo'ladi. Aynan siz zakaz qilgan, buyurtma qilgan mahsulotlaringizni aynan shu o'zingizning bozoringizda olib chiqib, birinchi o'rin imtiyoz asosida sizga taklif qilingan ombor yoki muzlatgichdan 2 yil davomida mutlaqo bepul foydalangan holatda aynan shu ombor yoki muzlatgichdan ham foydalanib ishlatishingiz va olib chiqib o'zingizga tanlagan do'koningizda sotishingiz va eng arzon narxda sotishingiz mumkin. Chunki to'g'ridan-to'g'ri kargo xizmati kelgandan keyin siz olib chiqib ozgina summa qo'ysangiz ham eng arzon sizda bo'ladi va Andijon, Namangan, qo'shni tuman, qishloqlar, shaharlar ham kelib aynan sizni do'koningizdan, aynan shu yerdan mahsulotlarni olib ketishi ko'zda tutilgan. Do'kon olgan insonlarga esa soliq tomonlama imtiyozlar va muzlatgichdan foydalanish imkoniyati, omborxonadan foydalanish imkoniyati 2 yil davomida bepul. Undan keyin agar men shu omborxonani sotib olmoqchimanmi, o'zimga qolsa bo'ladimi-da, uni ham kelsangiz bo'ladi. Xolos siz arendaga shartnoma qilib olib qoling o'sha omboringizni, muzlatgichingiz yoki o'zingiz 100% to'lovini qilib o'zingizga biriktirib olsangiz ham bo'ladi. Umumiy hisobda aytadigan bo'lsak, jahon bozorimizning asosiy yana qon tomirlaridan bittasi, ya'ni logistika markazi va xalqaro avtovokzal borligi. Bu ham katta yutuqlardan biri hisoblanadi.
Va yana bitta zo'r plus tarafi aynan shu bizning bozorimizda nimalar bo'ladi? Birlamchi, ikkilamchi mashina bozori. Yana bu yerda ikkilamchi eski mashinalar va yangi mashinalar uchun avtosalonlar ham qurilish kuzatilgan. Endi kelib bozorga shunchaki faqat oziq-ovqat yoki qurilish mollari, kiyim-kechakdan tashqari o'zingizga yoqqan mashinangizni xarid qilib ketishingiz mumkin bo'ladi va barcha narsalarni o'zida jamlagan. Ya'ni umumiy jahon bozorining, ya'ni Yevrosiyo xalqaro savdo markazining shiori hamma narsa bir joyda. Faqat bitta hozircha mol bozori yo'q xolos, qolgan hamma narsani aynan shu bozordan topib foydalanishingiz, shu joydan o'zingizning mahsulotlaringizni, agar siz dehqon bo'lsangiz, ishlab chiqarishingiz bo'lsa, chetga Yevrosiyoga va Yevropa davlatlariga o'zingiz aynan shu logistika markazidan kargo xizmatidan foydalanib chetga eksport qilishingiz yoki import qilishingiz ham mumkin bo'ladi. Yana qanday afzalliklarni bilasiz? Agar bu videoni ko'rayotgan farg'onalik va marg'ilonlik aka-ukalarimiz, opa-singillar bo'ladigan bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Balki men aytmagan qo'shimcha afzalliklar, ustunliklar bo'ladigan bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring va eng yaxshi izoh yozib qoldirganlarga maxsus vaucherlarimiz bor. Eng kamida 5 million so'mlik do'kon xaridi uchun maxsus vaucher taqdim etamiz. Kuzatib boring, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'ying va shu kabi foydali ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun bizni kuzatib borishni unutmang. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, sizlarga asosiy bosh ofisimizning manzilini qisqacha tushuntirib o'tamiz, chunki bosh ofisimizda siz aynan loyihaning maketlarini, umumiy holatda qaysi bo'limlar band, qaysi bo'limlar bo'sh, qaysi birini tanlasangiz bo'ladi va umumiy eng oxirgi narxlari bo'yicha aynan investorlar bilan ko'rishib, o'zingiz shartnoma qilishingiz va katta hajmdagi do'konlar, undan tashqari avtoturargoh va parking va sanuzellarni ham o'zingiz eng oxirgi narxlarda xarid qilishingiz uchun aynan shu joyga tashrif buyurishingiz mumkin bo'ladi. Qisqacha ofisimiz haqida ma'lumot berib o'tamiz. Yormazordan kelganingizda Registon maktabining oldida asosiy chorraha bor. O'sha chorrahadan qaytganingizda eski melkomerlar keladi. Eski un zavod, don mahsulotlari ishlab chiqarish zavodini ro'parasidagi yangi qurilgan uголок shaklida qurilgan ko'p qavatli turar joy majmuasining birinchi etajida joylashgan asosiy sotuv ofisimiz. Agar to'liqroq ma'lumot olish uchun yuqoridagi telefon raqamlarini yozib qoldirganmiz. Ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilish orqali tashrif buyurishingiz, uzoq masofadagi hamda chet eldagi mijozlarimiz ham ushbu raqamlarga qo'ng'iroq qilish orqali loyihaning umumiy joylashuvi, lokatsiyasi va ko'proq ma'lumotlari, narxlarini hamda do'konlarni qaysi biri bo'sh, qaysi biri band ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Toshkentdan va Vohadan keladigan mijozlarimizga esa ushbu raqamlar orqali lokatsiya tashlab beriladi. Kelib ko'rib, o'ziga yoqqan joy tanlab olishingiz mumkin bo'ladi. Hammaga rahmat, salomat bo'ling, ko'rishguncha.